Hammaga salom do'stlar, hurmatli kanal do'stlar. Foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli kanal do'stlar, bugungi video roligimizda sizlarga internetda sarmoyasiz Dogecoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar. Biz ushbu saytimizda kran bo'limidan har soatda ishlashimiz mumkin bo'ladi va yana keyin saytda qo'shimcha pul ishlash mumkin bo'lgan bo'limi Kapça terip to'xtovsiz ravishda Dogecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Va mana shu ishlagan kriptovalyutalarimizni albatta FawzitBay mikrokashlogimizga chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, agarda kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimizga podpisatsiya bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda videolarimiz sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, albatta arzimaskina bir dona like'laringizni bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan saytim Captcha Doge sayti bo'lib, biz mana shu saytda sarmoyasiz Dogecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar. Saytga kirganimizdan keyin mana shu joyda albatta ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi yo'lakka o'z loginimizni yozamiz. Ikkinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzilini Üçüncü yo'lakka parolimizni kiritib, pastdagi captchani terib olamiz va zaregistrirutsa сейчас yozuviga bosib, saytdan ro'yxatdan o'tib olamiz do'stlar. Ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin pastdagi login yozuviga bosamiz. Birinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzili va parolimizni kiritib, avtorizatsiya yozuviga bosib, saytdagi ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar. Mana shu joy bizning ish kabinetimiz. Do'stlar, endi saytda pul ishlash bo'limi yuqoriga menyu bo'limiga bosamiz. Birinchi mana shu joydagi kran bo'limiga kiramiz. Biz mana shu kran bo'limidan har yarim soatda do'stlar miqdorda Dogecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun albatta mana shu joyda captchani terib olamiz birinchi. Подтвердить, получить сейчас yozuviga bosamiz. Va mana bo'ldi do'stlar, bizga 0.25 miqdorda Dogecoin kriptovalyutasi taqdim etildi. Xuddi mana shu tariqada mana kran bo'limida har yarim soatda ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytda keyingi pul ishlash bo'limi yuqoriga menyu bo'limiga o'tamiz. Va mana shu joyda captcha terib to'xtovsiz ravishda kriptovalyuta ishlashimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun albatta Zapalnet captcha yozuviga bosamiz va mana shu bo'limdan do'stlar biz captcha terib Dogecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun albatta do'stlar mana shu joyda captchani o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi va sizlar ham mana profil na danni moment yozuviga o'tib, o'sha joydan do'stlar captchani tanlab olishlaring kerak bo'ladi. Buni ham albatta ko'rsataman. Mana shu joyga keyin kiramiz va biz ro'yxatdan o'tgan vaqtimizda hi captcha turadi. Albatta bunu recaptchaga o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi. Recaptchaga o'zgartiramiz. Сохранить изменить профиль yozuviga bosib captchani o'zgartirib olamiz va bizni shu saytdan chiqaradi o'sha paytda. Keyin yana login parolimizni yozib, saytga qaytib kirishimiz kerak bo'ladi. Mana saytga yana qaytib kirdik ish kabinetimizga. Keyin Заполнить captcha bo'limiga o'tamiz va mana shu joyda albatta pastga tushamiz. Keyin captchani teramiz. Получить Dogecoin yozuviga bosamiz. Mana bizga do'stlar Dogecoin kriptovalyutasi taqdim etildi. Yana shu ishni qayta takrorlaymiz. Captchani terib olamiz. Получить Doge yozuviga bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek do'stlar, hisobimiz o'zgarmoqda. Hozir 48. Yana pastga tushamiz. Captchani teramiz. Получить Doge yozuviga bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek hisobimiz
0,5 ga o'zgardi. Yana pastga tushamiz. Poluchi doj yozuviga bosamiz. Xuddi mana shu tariqada do'stlar, saytdan to'xtovsiz ravishda kapchalarni terib, Dogecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Yana kapchani terib olamiz. Poluchi doj yozuviga bosamiz. Ko'rib turganlaringizdek, hisobimizga Dogecoin kriptovalyutasi qo'shilib bormoqda, ya'ni hisobimiz miqdori ko'payib bormoqda. Biz qanchalik ko'p mana shu bo'limdan kapchalarni terib, Poluchi doj yozuviga bossak, do'stlar, mana shu bo'limdan ko'proq ushbu kriptovalyutani ishlashimiz mumkin bo'ladi. Yana pastga tushamiz. Kapchani terib olamiz albatta. Poluchi doj yozuviga yana bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, do'stlar, hisobimiz o'zgarib bormoqda, ya'ni ko'payib. Keyin saytda albatta, do'stlar, webminer bo'limi ham bor. Mana shu joyga kiramiz. Ushbu bo'limdan, do'stlar, o'z sarmoyamiz orqali mining qilib Dogecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Buni, do'stlar, sizlarga tavsiya qilmayman. Yaxshisi biz sayt tomonidan o'zi beradigan mana shu bonuslarni olib, ya'ni captcha bo'limidan albatta yaxshigina daromad olishimiz mumkin bo'ladi va albatta kran bo'limidan har yarim soatda ham yaxshigina pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Saytning, do'stlar, referralni programmasi ham bor. Mana shu bo'limda My Referral, mana referral bo'limiga kirgan vaqtimizda ushbu bo'limdan referralni ssilkamizni topishimiz mumkin bo'ladi. Saytga mana shu referralni ssilka orqali do'stlarimiz va yaqinlarimizni taklif qilib, ularning daromadidan albatta 10% miqdorda daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Saytda ishlagan pullarimizni, do'stlar, kran bo'limidan, albatta kran bo'limiga kiramiz. Mana shu bo'limdan kran bo'limidan ishlagan pullarimizni mana shu bo'limdan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni kran bo'liminiki o'zi bo'lak chiqarib olamiz. Kashlogimizga albatta mana kiramiz. Kran bo'limidan ishlagan Dogecoin'larimizni bo'lak, keyin captcha bo'limidan ishlaganlarimizni albatta bo'lak addelni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Ishlagan pullarimizni chiqarib olish uchun Easymat yozuviga bosamiz. Mana shu bo'limdan albatta chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Kran bo'limiga o'tamiz. Mana shu kran bo'limiga mana uzr, do'stlar, sayt asosiy daromad reklamadan bo'lganligi uchun mana shunaqa vaziyatlar albatta bo'lib turadi. Easymat yozuviga bosib, mana shu bo'limdan albatta chiqarib olishimiz mumkin. Saytda minimal pul chiqarish, do'stlar, 0,05 miqdorini tashkil qiladi. Ya'ni hisobimizda hozir menda 0,01, yana 4 ishlasam mana shu joydan albatta chiqarib olishimiz mumkin. Faucet Pay mikrokashalogiga albatta. Withdraw bo'limi albatta, hisobimizda mablag' yig'ilgandan keyin mana shu bo'lim o'zi avtomatik tarzda ochiladi va mana shu bo'limdan keyin ishlagan pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Captcha bo'limidan esa, do'stlar, captcha bo'limidagi ishlagan Dogecoin'larimizni ham albatta bo'lak captcha bo'limidan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ushbu joyda har bitta bo'limdan ishlagan kriptovalyutalarimizni bo'lak addelni chiqarib olamiz, do'stlar. Ushbu sayt hozirda yangitdan ochildi, do'stlar. Saytimiz 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya qilaman. Nasib bo'lsa, do'stlar, mana shu saytdan ham albatta pul chiqarib, chekini Telegram kanalimda ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Do'stlar, sizlardan iltimos, albatta mana shu chiqarayotgan saytlarimdan pul chiqarish videolarini qilishga ulgurmayapman, chunki o'zim O'zbekistonda emasman. Shuning uchun mana shunaqa videolar tayyorlashga vaqtim bo'lmayapti. Buning uchun albatta sizlardan uzr so'rayman. Lekin
Saytlardan pul çıkarıp, screenshotlarını, çeklerini Telegram kanalımda kursatıp ötüşke hareket kılaman dostlar. Telegram kanalımızga ham abone olup koyuşunu tavsiye kılaman. Şunun bilen dostlar, ushbu saytımız haqida tayyorlagan videorolikimizni yakunlaymiz. Mana shu saytimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Shuning bilan qisqacha videorolikimizni yakunlaymiz. Galdagi videoroliklarda ko'rishguncha do'stlar, joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Katta rahmat. Bizni kuzatishda albatta davom eting.